Nimaga bunaqa qo'pol gap? Nimaga bunaqa qattiq gap? Nima qilaylik endi biz? Yigitlar endi kart o'ynamanglar, qo'yinglar deylikmi? Nima deylik biz? Shuncha yil mana 30 yil gapirildi. Halol, harom, savob, gunoh deb. Nima qilaylik endi? İloji yo'q, lichenyani endi dozasi kuchaytiriladi. Buni ruschasiga peredozirovka deydi. Doza qo'shiladi. Agar shu ketish bo'lsa yana qo'shiladi. Shariat doirasidan chiqmasdan, inson zotidan qo'rqmasdan inshaalloh hamma gapni gapiramiz. Bizga shariat doirasidan chiqmasa bo'ldi. Unga jargon qo'shiladimi, ruscha termin qo'shiladimi, gunoh so'z bo'lmasa bo'ldi, gapirilaveradi. Ba'zi bir chala bilimdonlar bor-da, nima bu ruscha? Nima ruscha gapirish gunohmi? Qomachqovoq? Nimasi gunoh buni? Til ilm-ku naborot, inglizcha, ruscha, tatarcha, mana karischani bilgan bolalar zo'r pul topib yuribdi. Xitoy tilini bilganlar zo'r pul topib yuribdi. Til bilmagan yuribdi ko'cha shipirib, 150 dollarni olib xursand yigitali.